Simmer gets afraid to buy or sorry stars. Sorry, I don't know that. Davamlı yapılanlar sizde. Bizning şirketimizde masalan har xil fasondagi milliychi kiyimlar bor, har qaysi millatlarning milliychi kiyimlari bor. Bizlar vaqt sizning milliychi kiyim bilan vaqt-vaqtda ta'minlab tura olamiz. Tarmi is the Friday yotna atlas Friday Friday atlas kuyna Friday atlas Friday Northern African Sunni atlas Palais yani 400 tem. Kuyuyorsa ama kızı adı foto çünkü mu kapak hoşmu musun? Tarmi what tires on vegan? Altolurum Peter Rick Snake. Yüzge park never in tap like she turns in brains. Voy, bu mening shirkatim bilan hamkorlashgan sizning oltindirimning mahsulotlarini tavsiya qilib yurasiz buningga. Bunda qo'lda deniz shiri. Buni yoqtirib qopdi. What's that? Ayt, ne qaqa? Men yoqtirib qoldim, birosiga olma deydi. Nickel rake snufrey. Yoqtirib qo'ying. Oltindirim. So you see in your closet. What's that? Hey, var nickel snufrey. Oltindirim men sovuq qilaysan freyni, right? Ne ayakkabı bakan ayalanışken freyni sonra keçiçe freyni çaplab. Ha? What are you doing? Doing oynamışlar dedi. Doing oynapasında beni şükürtekten sonra başım köpeği çıplamışlar. Niye var sizin fada freyni çünkü şükür freyni fınsı yoruyunu ki Jodian freyni freyni. Ben koşarak vermedim. Məni bildirib atırsan da hata çönmür. Stop. Hey boy. Never stop. Ben Uyghur chip biladi. Siz meni çalıvatıdı. 你们两个骗子，我爱知道。So,这个门拿住，骗子。 Sen nimada anlaga? Ben putu İngiliz gibim de buldum. Sen İngilizceni bilemdin ya to'qib devatam sen buningga. Vay, menchilik qilmaydi ya. Mening sodam ishda yolg'onchilik qilib, so'g'chilashtiramsan. Sen inglizchani zot bilamsan, bilmamsan? Bilaman ku putu İngiliz gibim. Nada ingliz so'zleding sen buningga? Hammasi yolg'on deydi ku, sening gapingni birisini tushunmabdi bu. Tushunmaydigan shundoq yaxshilik qilsa sen nima Meningni qitiq tugab qolgan nima ekansa, chiqaman bo'lmaydigan bo'lsa shirkatimga 300 xizmatchini olib seni tukrib bilan ko'ndirayman. Chiqa! Chiqamsan, chiqmamsan, qo'dg'ichi! Bo'ldi, men chiqdim. Men meningsni qitiq tugab qolgansa chiq. Hey! Saqmo ya sen bu